Süz xotin mavsum marosim qo'shig'i bo'lib, folklor janri sanaladi. Qurg'oqchilik munosabati bilan yomg'ir chaqirish marosimida aytilgan. Süz xotinda o'zbek xalqining uzoq o'tmishdagi mehnat tajribalari, orzu-istaklari badiiy shaklda ifodalangan. Ushbu marosim qo'shig'i ochiq osmon ostidagi muzey sanalgan. Boysun tumanida ham aholi vakillari tomonidan ko'p bora aytilgan. Bugun biz bejizga aynan Boysun tumanini tilga olmadik. O'zining fuqorli tog'lari, boy madaniyati va ziyoratgohlari bilan Surxondaryoning boshqa go'shalaridan ajralib turadigan Boysun tumani bugun butun dunyo e'tirofiga sazovor bo'lmoqda. Beshigida alpomishlarni tebratgan muqaddas zamin necha ming asrlardan guvohlik beradi. Termiz shahridan qariyb 145 km masofa uzoqlikda joylashgan tuman markazi hududini keng adirliklardan turib kuzatar ekansiz, go'zal va betakror manzara qalbingizni zabt etadi. Ayniqsa so'lim tabiati, toza havosiyu oqso cho'qqilari uzra saf tortib kelayotgan oppoq bulutlarni ko'rib, beixtiyor Boysun ota makon degin keladi. Shu bois ham uning maftunkorligi, qadimiyligi, uzoq an'analarga boyligi, milliy qadriyatlarini o'zida mujassam eta olganligini hisobga olgan holda UNESCO bejizga insoniyat nomoddiy merosining durdonasi deb tan olmagan. Biz dunyo sayyohlarini o'ziga chorlayotgan Boysun bahori festivali va uning tashkil topganligi haqida to'xtalishdan avval sizni ushbu hududdagi bir nechta manzillarga sayohatga chorlamoqchimiz. Haybatli tog'lar orasidan harakatlanib borar ekansiz, go'yoki tabiat rassomi, tog'lar esa uning qo'liga qalam olib chizgan san'at asariga o'xshaydi. Rivoyatlarda keltirilishicha payg'ambarimiz avlodlaridan bo'lgan 7 aka-uka qadimda Boysunga kelib, uning turli hududlarida qo'nim topishgan. Ularning biri, ya'ni Xo'jaymayxona ota aynan shu yerda istiqomat qilgan va uzoq kunlarning birida tasodif g'oyib bo'lganliklari keltiriladi. Bir necha kun o'tib turgan joylardan shifobaxsh buloq paydo bo'lgan va uning suvi insonlarga malham bag'ishlagan. Shu bois ham mazkur buloq Xo'jaymayxona nomi bilan atala boshlagan. Xo'jaymayxona ota ikkita tumanga suv beradi. Mana bu kanalizatsiyamizdan Boysun rayoniga, mana bunisdan Sherobod rayonimizga beradi. Mening orqamda turgan g'or suv chiqib keladi. Minglik turbadan 2-ta 3-ta turba suv chiqadi-da bu yerdan. Juda katta suv chiqadi. O'zbekistonda, O'rta Osiyoda eng katta buloq hisoblanadi. Eng katta buloq bo'lganligi uchun bu suvdan 2-ta tuman suv ichadi, qag'an tashqari chiqib ketiladi. Ushbu suvning qayerdan kelayotganligi hamon sirligicha qolmoqda. Sir sinoatlarga boy bo'lgan buloq nafaqat mamlakatimiz, balki xorijlik arxeologlarning ham e'tiborini tortgan manzillardan biri sanaladi. Aslida bu kabi o'ziga jalb etuvchi maskan, g'aroyibot joylari ko'p bo'lgan Boysun hali qancha yangiliklarni hozirlab qo'yibdi deydi insoniyatga. Bugun biz sizga nafaqat ana shunday manzillar, balki Boysunning milliy urf-odatlari va qadriyatlari haqida ham to'xtalmoqchimiz. Bu festival 2001-yil mana shu nomoddiy madaniy meros durdonasi sifatida tan olingandan keyin Boysun bahori festivali o'tkazib kelinmoqda edi. 2017-yilga kelib bu narsa to'xtab qoldi. 2017-yildan shaxsan prezidentimizning tashabbuslari bilan har 2 yilda bir marotaba Boysun bahori festivalini o'tkazish ma'qullandi va qaror chiqarildi. Shu qaror asosida hozir shu festival o'tkazib kelinmoqda. Bu festival oldingi o'tkazilgan joylari dalada, adirlarda o'tkazilgan. Butun xalq, endi butun masalan O'zbekiston desam bo'ladi, qariyb 100 mingdan ko'proq tomoshabinlar o'zlari
chiqib borishgan, tomosha qilishgan, ochilish, yopilish marosimlari 2 kunda tugab ketgan. Hozirgi kunda mana maxsus mehmonlar uchun yangi mehmonxona, uni qarama-qarshisidan hunarmandchilik markazi 2 qavatli va o'rtada amfiteatr 2000 tomoshabinga mo'ljallangan amfiteatr qurilmoqda. Asosiy tadbirlar mana shu amfiteatrda bo'ladi. Buni atrofida barcha tumanlarda qo'rg'onlar tashkil qiladi. Ularda oshpazlar, hunarmandlar, umman baxshilar hamma qo'rg'onlarda o'zlarini tadbirlariga shu narsalarni namoyish qilib turadi. Xalqimizning o'ziga xos folklor san'atini qo'llab-quvvatlashni davom ettirish, shu jumladan xalq dostonlari, hunarmandchiligi, milliy liboslari va xalq o'yinlari, qadimiy urf-odatlarini saqlab qolish hamda ularni targ'ib qilishga xizmat qilayotgan Boysun bahori yilning eng kutilayotgan festivalidir. Boysunliklar bu yil ham har doimgidek yangiliklarni hozirlab qo'yishgan. 2019 yilda tayyorlangan o'sha rekord so'zanamizni hajmi 110 metr kvadrat edi va u 2019 yildan beri bir qancha tadbirlarda namoyish etib kelindi. Mana bu yil Boysun tumanimizda bo'lib o'tadigan xalqaro Boysun bahori festivalda viloyat hokimligining buyurtmasiga asosan Yangi O'zbekiston nomli oldingidan ham kattaroq hajmda, ya'ni 161 metr kvadrat hajmdagi gigant so'zanani tayyorlayapmiz. Bu so'zana xudo xohlasa oldingidan ham chiroyli va betakror bo'ladi degan umiddamiz. Boysun hunarmandlar yurti o'zining san'ati va madaniyati bilan hayratlarga sazovor bo'layotgan manzilda hunarmandlar nafaqat so'zanasi, balki to'qiyotgan yun gilami bilan ham yana bir karra o'zlarining mohir qo'llari bilan barchani hayratga solmoqchi. Biz 2022 yilda Boysun bahori xalqaro festivalida uzunligi 25 metrda, eni 3 metr tashkil qilgan gilamimiz bilan, ya'ni og'irligi 60 kg tashkil qilgan gilamimiz bilan Boysun bahoriga namoyish qilgan edik. Bu o'zimizni xalqqa, nafaqat xalqqa, balki chet eldan kelgan mehmonlarimizga ham juda katta qiziqish uyg'otgan edi. Uzunligi 28-29 ni mo'ljallab turib, biz eni 5 metr tashkil qilgan gilamimizni boshladik. Bunga hozirgi kunda oz muddat qolganligi sababli 80 nafar hunarmandlarimizni, mohir hunarmandlarimizni jalb qilganmiz. Hozirgi kunda o'sha to'qish jarayonlarini chekka qishloqlarga kasanachilik tarzida tarqatib chiqqanmiz. Ananaviy Boysun bahori ochiq folklor festivali bir necha yillardan buyon padan kengliklarda o'tkazilib kelinayotganligidan xabaringiz bor. Keng adirliklar, baland tog'lar, ochiq osmon ostida o'tkaziladigan festivalning 2024 yildagi manzili o'zgardi. Eng asosiysi esa bu yilgi chiqishlar o'tgan yildagilarni takrorlamaydi. Muhtaram yurtboshimizni topshiriqlari va bu qarorlar asosida shu Boysun tumanimizning Bebishir mahallasi joylashgan ushbu maydonda Boysun bahori festivalini ko'tarinki o'tkazish maqsadida ushbu hudud tanlanib, hozirgi kunda barcha ishlar amalga oshirmoqda. Bir necha oydan beri bo'layotgan ishlar natijasida biz Surxondaryo viloyat avtomobil boshqarmasi Boysun tuman yo'llar foydalanish muassasasi korxonasi barcha xizmatchilari ushbu Boysun bahori festivaliga kirib kelgan asosiy yo'limizni ko'rib turibsizki, ishlarni amalga oshirish uchun yo'l qatlamada asbob-uskuna qoplamasini tayyorlashdan oldin barcha ishlarni amalga oshirdik va tez sur'atlarda ushbu ishlarni amalga oshiramiz va ko'rib turganingizdek ushbu manzilimiz yuqori qismida piyodalarni o'tish maqsadida beton qorishmasi bilan piyoda yo'lakchasi qurilmoqda. Boy va betakror madaniyatga ega vohadoshlarimizning bir-birini takrorlamas chiqishlari qayta-qayta mashg'ulotlarda boyitilib borilmoqda. Maqsad esa albatta festivalni yuqori darajada o'tkazishdir. Boysun tumani madaniyat bo'limining badiiy jamoasi ham tuman hududiga xos bo'lgan madaniy meroslarimizni aks ettiruvchi chiqishi bilan Boysun bahori folklor festivaliga tayyorgarlik ko'rishmoqda. UNESCO tasarrufidagi bu ansambl
ancha yillar bo'ldi. Birinchi festivalimizdan mana to hozirga qadar bo'layotgan festivalda orasida juda ham katta farq bor. Birinchi o'tgan festivalda juda katta taassurot qoldirgani barcha mamlakatlardan sayyohlar keldi, bizni san'atimizni ko'rdi, san'atimizga qoyil qolishdi. Hattoki Koreya mamlakatlaridan, Yaponiyalardan, Ispaniya, masalan, SNG davlatlaridan bir qancha folklor jamoalari ham keldi. Va mana endi bunday o'ylab qarasam, har bitta o'tgan festivalning orasida har bittasida har xil vaziyat bo'ldi, har xil chiqishlar bo'ldi. Bu chiqishlar zamirida bizda bo'ysunda etnik qo'shiqlari, raqslari, bobolarimiz, momolarimizdan qolgan raqslarni tiklash borasida bizda jamoamiz hozirga davr izlanishda. Bu yilki bo'ladigan bo'ysun bahori festivali ham juda ko'tarinki ruhida o'tadi. Bilishimizcha bir necha chet mamlakatlardan konkursimizga qiziqib o'zlarini san'atlari bilan qatnashmoqchi bo'lgan talabgor ansambllar chiqyapti. Nasib bo'lsa ular bilan biz kurashamiz. Xalq amaliy san'atini taraqqiy ettirish hamda yoshlarni milliy va umumbashariy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash orqali xalqimizning summas boy madaniy merosini va xalq og'zaki ijodini avloddan avlodga yetkazish mumkin. Chet mamlakatlardan tashrif buyuradigan mehmonlar ajoyib chiqishlar, folklor tomoshalarining guvohiga aylanishadi. Binobarin, bu yil Afg'oniston, Tojikiston, Turkmaniston singari qo'shni davlatlardan badiiy jamoalar tashrif buyurishi kutilmoqda. Hazir mutoyiba chiqishlar, qo'shiqlar, doston laparlar hamda chanqovuz ohanglari namoyishlarga yana ham o'zgacha zeb beradi. Ayniqsa manzilning o'ziga xos milliy bezatilgani ham tarixdan so'z ochadi. Masalan, qadimdan o'z jozibasi, qiyofasini saqlab kelayotgan o'tovlar ham aynan mazkur festival hududidan o'rin olgan. Boy chechaklar boylandi. Hay barakallo do'stiyora. Dunyo bir bor aylandi. Tarixiy manbalarda yozilishicha Qora uy deb ataladigan o'tovdan O'rta Osiyoda va Sibirda yashayotgan xalqlar ko'p foydalanishgan. U yengil xomashyo, asosan yog'ochlardan qonsimon tarzda yasaladi. Aylana panjara devor va tepa qismidan iborat bo'lgan holda ustidan qig'iz bilan qoplanadi. Shu bois ham qig'iz uy deb ham ataladi. Ichi o'ziga xos tarzda bezatiladi. O'tovlar tuzilishi jihatidan bir xil bo'lsa-da, tashqi ko'rinishi, bezaklari va katta-kichikligi bilan farqlanadi. Hudud tarixiga xos bo'lgan milliy matolar, zamonaviylik uyg'unligidagi milliy liboslar namoyishi ham madaniyat va san'at bayramiga o'zgacha shukuh bag'ishlashi aniq. O'sha kungi jarayonlarda nafaqat milliy chiqishlar, balki milliy sport turlarimizga ham alohida urg'u beriladi. Mukofotlar ham shunga munosib. Har bir kuniga katta-katta tadbirlar qo'yilgan. Misol uchun uloq ko'pkari bir kun, kurash musobaqasi bir kun, yana ot qisquvmoq, umuman xuddi shunday narsalar bilan ochilish, yopilish marosimlari bilan hisoblaganda bir haftaga mo'ljallangan. Hunarmandlarning ko'rgazmalari berga tashkil qilinadi. U ham bir kunga rejalashtirilgan. Albatta bu festival ham havo sharlarining parvozsiz kechmaydi. Ular esa bizga jarayonlarni yuqoridan kuzatish imkonini tuhfa etadi. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi, Surxondaryo viloyat hokimligi va boshqa bir qancha tashkilotlar hamkorligida 2024-yilning 1-may kunidan 7-may kuniga qadar Bibishirin mahallasida bo'lib o'tadigan Boysun bahori oshiq folklor festivalida sizni bundan-da qiziq jarayonlar kutib turibdi. 1000 marta eshitgandan ko'ra 1 marta kelib, tomoshalardan bahramand bo'lib o'zingiz baho bering. Biz sizni Boysun bahorida kutib qolamiz. Abror Mamarahimov, Xolmat Nematullayev, Otabek Ashurov. Ishonch telekanali uchun Boysun tumanidan maxsus tayyorlandi.